Nimaga? Men bilmayman nima u? Men o'qimadim. Siz qiyansiz. Yo'q, yo'q, men xabarim yo'q. Men buna qarangli qog'oz tanlamagan bo'lardim. Demak, kim tanlagan, xo'p? Men bilmayman. Telegramda 3ta guruhga quyidagi xabarni jo'nating. Bu yil yangi yilni menikida kutamiz. Xo'sh. Hammani 31 dekabr kechki payt uyda kutaman. Hech yomon joy, hech yomon joyi yo'q. Mayli, men uyim qayerdaligini yozmayman-ku, zato. Telegramdagi 3ta guruhga. Guruhdagilar menimcha bilsa kerak uyingizni. Bo'ldi, yozamiz. Demak, to'xtang, men guruhni tanlayman. Nimaga siz tanlaysiz? Chunki voh, ko'rdingiz mana shuni uchun. Demak, kim qo'lda telefon o'sha tanlaydi. Guruh. Gruppa G. Ух! Группа Ри! Хоз гунохларингизни тўгамиз. Кетти группа Ри-га. Ва навбатдаги гурух. Қизлар кечиринглар. Кино арбоблари уюшмаси. Ёзмаг! Кетсин! Ёзмаг! У ёқдаги ёш катта одам. Атдаги 166 та одам. Йўқ, джиннимисиз? Устозни билан кутасиз. Канал, канал группа эмас. Тесрочимми? Каналга сиз ёза олмайсиз. Ҳаммаси жойда. O'zingiz qo'lga oling. Kanal, bu yoqqa yozib bo'lmaydi. O'tib ketdi. Bo'ldi. Ustozlar. Birinchi yanvar eslatib o'tamiz. Yangi yil hozirgina kirib keldi. Hamma bayram kayfiyatida. Sizga katta rahmat. Vaqt ajratib, aynan shu kun tashrif buyurganingiz uchun va hozir siz Shukrullo Isroilovga qo'ng'iroq qilib, hozir uyingizga qorbobo bo'lib kelishga ko'ndiring. Shukr ekanman. Shukr ekangizni. Shukr ekanni ko'ndirishimiz kerak hozir. Hozir kirishlar. Hozir kelishlari kerak. Hozir hamma narsani tashlabmi yo bugunmi? Hozir hamma narsani tashlab kelishlari kerak oldingizga qorbobo bo'lib. Xo'p deyishlari kerak. Xo'p deyishlari kerak, ko'ndirishingiz kerak. Demak, bajaramiz. Harakat ko'ramiz. Harakat qilib ko'ramiz. 100% bir narsa deyolmayman-ku. Ko'rsatuvdaligingizni aytishingiz mumkin emas. A, yo'g'i. Umuman siz qayerdaligingizni aytishingiz mumkin emas. Siz uydasiz, uyga chaqiryapsiz qorbobo qilib. O'zi ko'rsatuvdaligim aytsam bo'lmaydi. Yo, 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 mumkin emas. Ko'rsatuvdaligingizni aytishingiz kerak emas. Hammamiz eshitaylik. Qorbobo kiyimida. Alo. Alo, assalomu alaykum, Shukr aka. Ye, Ulug'bek Rahmatullayev. Tushunmasiz aka, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, rahmat aka. Yonimda odamlar ham bor, gromkidaman. Gromkidaman? Ha, mabodo yetib qo'y. Ha, oldin olib qo'yasan gromkidaman. Ha, charchamayapsizmi? Ha, yomon gapirmayman. Yo'q. Siz yomon gapirmaysiz o'zingiz hech qachon, aka, prosta endi. Mabodo. Yomon gapiringizmi? O'shani aytamanda. Shukr aka. Shukr aka, bir iltimos bilan qo'yaman, agar yo'q demasangiz. Ha, nima imkon? Uydamisiz deyman? Ha, uydaman. Oke jonim, menga bir yarim soat, yarim soat vaqtingiz kerak. Faqat yo'q demay? Yarim soat? Ha, faqat yo'q demay. Kimga? Hozir deta bir yarim soatlardan, 1 soatlardan keyin, 1 soatlardan keyin. Men hozir ketaman Chirchiqqa. Yo'q-e? O'sha Chirchiqqa ketishingizdan oldin bitta narsa qilib bera olasizmi? Nima narsa? Qarochi uyga qorbobo kelyotgandi-da. Ha. Nimadir bo'lib qopti, xullas. Qorqiz bo'lib bering. Yo'q. Qorqiz bo'lib bermang, menga qorqiz kerak emas. Qorbobo ana qiluvdim, va'da qiluvdim, deb uyga kelib, ani surpriz qilaman deb qiluvdim. Qorbobo nimadir bo'lib qopti, endi men vahlorona qoray dedim-da. O'shanga anaqa bo'lib qoldi anam. Nimadir bo'lib qopti, xullas, keling, kiyimi bor-da menda. Ha. U kichkina razmer kiyimi. Yo, qo'lingizga kiymaysiz, men aytmoqchi bo'lganim. Siz o'zingizda agar o'zingizda qorbobo kiyimi bo'lsami yo birorta tanishingiz bo'lsa, olib turib, shunda uyga kelib, tabriklayman deb turib, bir narsalar deb ana qilib keta olasizmi? Shundoq. Bitta rasm uchun. Soqoling bormi? Soqolim paxta-maxtadan bir narsa qilsak bo'lar, uyda ko'rpa-ko'rpalardan. Avval bexosam to'n kiyaman, soqoli qo'yib, ko'zgacha qolaman. Farqi yo'q, qorboboman desangiz bo'ldi menga, aka. Men qorboboman, bolajonlar desangiz bo'ldi, aka. Bo'ladimi? Qachon kerak? Qachon kerak? Hozir men hozirga, hozir o'sha chirchiqqa ketayotganingiz mana chiqqim, birinchi mening uyimga kelib,
من اویم نکی این چرا چکتی کت هستی؟ خزمت که تو هستم چرا چکتی؟ یعنی اوچی برمیده یعنی یا بالداری بالداری نشان میگه کارو بازه یا من اوکی بالدارم قطعا بله بطرده اونه چکی نه یه بالدارم آکی جانم، آکی جانم آخری مدت اسلام است. آخری مدت خدا ما است. امتنا سیلت ماسک رو دم یادم هست. چی نکریپ کتی؟ خاص کریپ کتی؟ آکی سیلت ماس. آکی خاص نکریپ. من سی. کیچی میگم. یا بو دردم کیچی یوغ دیدی من خاص بپ کالد بو درد. یه خاله خاص خاله پیش خاص. اما خاله بعد دوستم گوش نیست. قربا بگیر کل بچه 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 آقای جانم. آقای جانم. سعی میکنی بیت جواب بدین. ها بولد دین یا کی یوک دین. بیت دست نیتیم بولد. یه هر کاری ماست که دم آزادی. رحمت سوز گه شکر که برند لریزم برای بسون. دم آب وقت دم آب. شکر که هات کلا لیسم. شکر که. شکر که. من بو عالی میکنم ولی فتوات خامه. راجع به کی درست هم؟ شکر که. خاص قربا بابا که تالیس من ات باز. شکر که. خار کس بو میرانیم. خازره؟ خازر من کیچ کنم. خازر که لالیسم که لامیسم. شنی یتی؟ یا خازر قرامی. شکر که رحمت کات تکان. این کوراسس نمک گانیز ولیش کی عمری زابوسن بوده پرود کردیس رحمت یه یوان بودم دکار کردیس دی هم بود خد کی بارش کرده دیشیس کرده شکر که بود لکه جان تلفن قلب رحمت بود آبرو کیش کردن که لمن دلکو اینستاگرام گه متن لیستوریس کالدری یعنی گه یعنی اکسیه توی اینگزگه چکرین و اکنچ مرتبه اولنگن اینگزگه اولنگن اینگزده یکی نیست نفرم ایا علمش دریلی باشنه کیلوچیم دیمک دقت اینستاگرام دم اتلاعی استوریس کال درین یعنی یلگی یعنی اکت توی اینگزگه چکرین و اکنچ مرتبه اولنگن اینگزده تکینگ خدمت کلمان یا بیش خلامی من سعی نمیکنم یا تکینگ بارشیز من یا غیر کیچ مات تویلان گنیم گزده بگن نسخه. یا سو تویلان اینگ دمیم سکو. کیچ مات تویلان گنیم گزده ولاد بی. فتن اینگ یوسف پژر نیچ لعنت. کنسرت کیچ کنیم گزده خزلاشی شد. کیم مات دوی کیچ مات تویان سه. کینسنت کینگ گزده. کینگ. اوچینت سه اویان کینت سه نسیم. اوچینت سه کینگ. کارن یو استوریس کالدرشیز کرک. یو کی بچر مسلک بیش پالتو رده. خلاصی و. یا بلکه خامه خزل شوند. بلکه کی می‌دونه توی یکی بار گندر سازدی کنچ مرد توی لینت گیم است تکینگ چقدر کالشیم ممکن؟ اکت دادم فایده لام مختیم. یه کنچ مرد دیگه نرسانه اوز من یه کنکدر سال. تو پتور جدیم کپا. جدیم کپا. شونی جدیم کپا. بالا مالی رازم. لکن تو جوز گرده بر بالی. مال رازم. یه صورت اینجوری کویده که زخ بلند جالش تری. اکثرا سالی که اکنون گم دیویر من لرین. استعداد بوده رول اون نیروده نیست استعدادی یوکرال اکسن هیچ قطع هیچ قطع خیلی آزاد بود نرسانه سیزیشیز بود اینستاگرام اینگزگه صورت اینگزنه کویدگی زاخ بلند جایلشترین اکتریسالیک که اوکومه گنسن دیه ویرمالرین استعدادی بوده رول اون نیروده اینستیتوتی استعدادی یوکرال اکسن من راکیم یه پتشه شده سیزن اتماقچه اگر اخوالیز آغر بوده امکانیت کرک بسه سیز آلتون تخمدن فایدلن چیز ممکن هم بود ایچی ده یا یخی یا من نرسه بار یا اخوالیز بدتر بولید یا یخشی لنید من بلمی من خب فایدلن هست بدتر بولیش هم ممکن خب باشه دقت خیلی تمز کن آخرگی بیشت گرسه تو دم میرد بیکار یادکن تخم اشلیده بگن آه اوکو بیرین اوزیز
Nima? Qani? Xo'p, biz ham ko'raylik. Nima ekan? Ana xo'jalik mollar bilan bitta arqon olib kelsangiz bo'lmaydi menga. Bu o'zimda arqon chiqqani yaxshi edi menga. Nima chiqdi? Yo, imkoniyat bordir nimadir yoki battar. Juda normal. Diqqat, demak imkoniyat. Oltin tuxumdan nima chiqdi? Bardam bo'ling, qo'rqmang, davom ettiring. Endi nima deymiz? Psixologik yordam bu ham yordam. Bor, bo'ldi. Demak, bizda bor, biz rasmni joylashtirdik va hozir Sog'dan Azimovaning karyerasi sekin ketayotgan paytda bizda ko'rsatuv yakuniga 7 va Sog'dan Azimovada 4 ball bor. Opять Instagram, yana Instagram. Instagramingizga taklifnoma suratini quyidagi matn bilan qo'ying. Xayr, bo'ydoqlik. Vay! O'zi yoriladi Instagram, kerak emas. Bilmadim. Buni ham o'zi qo'yish kerakmi? Aha. Bitta, ikkita siz mana Instagramni statistikasini ancha tushirib yuborasiz. Mana emas. Xolasiz bajarmang. Lekin o'zi 6 ballingiz bor. 1 ballik tojga tushib qoladi keyin. Yo'q. Taklifnoma suratini keling, internetdan oldin sizga taklifnoma tanlaymiz. Xayr, buydo, vapshe biladi-ku bu hozir. Hozir nechta qiz sizni o'chirib yuboradi nomerlaringizni? Xayr, buydoqlik. Ketdimi? Ketmabdi hali. O'zingiz bo'lsa, men javoblar berib qo'yaman. Podelitsa. Yo, men bu o'zingiz bo'lsa. Yo, men deki emas bu. Men aytaman, men yozmadim deyman bu narsani. Don Ziki kim qo'yadi? Davayte. Don Ziki. Don Ziki. Don Ziki. O'zingiz qo'yasiz. Demak, ketdi. Shahram G'iyosov, xayr, bo'ydoqlik. Instagramda stories qoldiring. Xo'p. Nega nuqul men sevgan yigitlar uylangan bo'lib chiqadi? Unaqa bo'lmagan hech qachon. Shunaqa qoldirishingiz kerak. Unaqa bo'lmagan, lekin qoldirishingiz kerak. Hozirmi? Hozir. Xo'sh, nima deganda Instagram galochkali. Bilaman. Xabarim bor. Endi men bermaganman-ku galochkani. Mana aybim yo'q. Demak, video kerak emas, shunchaki xafa rasm tekst bilan aniq kirgan odam ko'rsin, chunki bilamiz, videoni ko'pchilik o'tkazib yuboradi. Yo'q, menikini ko'rishadi, tarqatib yuborishadi. Voy, men ham turibman u yoqda, hech kim ko'rmaydi, o'tkazib yuboradi. Nega nuqul? Keling, oxiriga uchta yig'layotgan smaylik ham qo'yamiz. Yo'q. Oxirigacha boraylik. Yo'q. Ketdimi? Da. Hayotda kechirmayman. Birinchi shart bajarildi, 6 ballingiz asrab qoldingiz. Munisa Rizayevaning akkauntidagi so'nggi rasmga izoh qoldiring. Nimasini yoqtirasanlar shuni? Dushman qilmang Munis bilan. Men bilmadim, o'zingiz ballingizni sarflab yubordingiz boya. Asrab qolganingizda hozir mana shuni qilmasligingiz mumkin edi. Yo'q, Munisga yozmayman unaqa. Yozishimiz kerak, ilojimiz yo'q. Ballimiz yetmayapti. Xolasangiz ana tuxumdan foydalanishingiz mumkin. Bilmayman, lekin nima bo'ladi? Lekin bilmayman nima bo'ladi. Mayli. Yo, nimaga Munisa Rizayeva hozirlar yaxshi tushunadi? Yo, men yoshligimdagi o'rtog'im, u qiz. Yo, bu savol. Odamlar yozadi nimasini yoqtirishini tagida. Xo'p. Shuni degan gap bor. Ha, shuni shu qizni degan ma'noda. Xo'p, shu qizni deb. Yo'q, shunaqa yozishgan ekan-da, nimasini yoqtirasanlar shuni. Unda tuxumdan foydalanaman. Demak, tuxumdan foydalaning, lekin bilmadim nima bo'ladi. Yo shu yoki boshqa ikkitasi. Boshqa ikkitasi. Yo Munisa Rizayevaga yozamiz, to'xtang. Boshqa ikkitasi. Undan battarlari chiqishi mumkin. O'ylab ko'ring. Yo shu yoki boshqa ikkitasi. Munis, meni kechir, o'rtoq. Meni majburlashtirasiz. Sizga qarang, yoki yo'q, nima? Siz oxirgi rasmingizga yozaman. Siz telefoningiz bilan. Ko'rgani ko'zim yo'q bu bolanida. Qarang, siz tuxumdan foydalandingiz. Sizga aytdi yoki bu yoki boshqa ikkitasi. Yo'q, bajaramiz. Nima deb yozish kerak? Yo'q, qarang, boshqa ikkitasini tanlashingiz ham mumkin. Yo'q, ikkitalari yomon bo'lishi mumkin. Buni siz zo'rmi? Munis, my ordo. Tushunadi bu. Aniqmi? Tushunadi bu. Yig'lab. Stories qoldiring.
Mana shuni ko'tarib, rasmga tushing deb burni osilgan bolalarni olib kelmasada. Instagramingizga tekstli stories qoldirasiz. Xo'p, tekst yozib. Tekst. Mana shuni ko'tarib, rasmga tushing deb burni osilgan bolalarni olib kelmasada yoningizga. Shunaqa yozishim kerak deyiga. Odamlar bolasini olib keladi, mana shuni ko'tarib rasmga tushing deb. Mana shuni rasmga tushing deb siz o'shalarga qaratib aytyapsiz. Bolamni ko'tarib rasmga tushing deb burni osilgan bolalarni ko'tarib kelmasa-da odamlar. Yo'q, g'alati bu. Da, juda ham g'alati. Variant ko'ring, tanlab olib bittasini. Yo'q. Ya buni. Bilasizmi qachon variantlarga qarab tanlaysiz? Saylov kuni. Hozir uni qilib bo'lmaydi. Hozir uni qilib bo'lmaydi. Ya men buni qo'ya olmayman. Demak, 5 ballingiz ketadi, 1 ballingiz o'zgaradi toch. Qo'ya olmayman buni, men 1 ball qoldi. 1 ball qoldi. Demak, birinchi topshiriq bajarmadingiz. Bolajonlar qutqarildi. Rahmat sizga, biz bilgandik yaxshi odamligingizni. Kengisi. Hozir bundan ham battar tushsa bormi? Shuni o'zi qaytib tushsa. Ya'ni bu bolajonlarga tarqatilgan yaxshi emas ekan, bo'lmaydi. Maroqandagi Abdurashidga qo'ng'iroq qilib ayting, jiddiy ohangda. Qilib yurgan ishlaringdan xabarim bor ukam. O'zingga boshqa ish top. Etoling. Keling, buni qaramiz. Bunga hozir nima deyman men? Telefon qilasiz. Abdurashid, yaxshimisan deysiz. Seriyozmi? Kam qilib yurgan ishlaringdan xabarim bor, bilmaydi deb o'ylama. O'zingga boshqa ish top, qo'yib qo'yasiz. Bo'ldi. Hech narsa demasdan qo'yib qo'yasiz. Xo'p. Kelishdik. Endi bildingizmi nima uchun butun ko'rsatuv davomida Abdurashidga telefon qilmaganimizni? Endi bildim. Lekin Rashid xabari bormi ko'rsatuvdanligimni? Qanaq ko'rsatuvdanligimni xabari yo'q. Rashid, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men qara. Nima ish qilyapsan sen, tushunmadim men. Nima xullas, qarochi, qara. Hamma qilib yurgan ishlaringdan xabarim bor-da, xullas, ukam. Qaysi? Xullas, o'zingga boshqa ish top, ukamdan gaplashamiz. Lavoch kelyapti. Hozir qaytib qoladi menga, hozir ko'taringmi? Ko'tarmaymiz. Ko'tarmaymiz. Siz o'rningizda bo'lganimda endi hech qachon ko'tarmagan bo'lardim. Rahmat sizga. Demak, Rashid qani mandara shot o'qiyapti hozir. Rashid. Yo'q, tanlashingiz kerak. Bismillahu rahmanu rahim. Instagramingizga chaqaloqning rasmini qo'yib, quyidagicha izoh yozing. Yana bolami? Yana bolami? Nima, nima izoh, nima izoh? Qizim hammadan yashirgan sirim. Voy, o'zi yomon tema bo'yotdi qizim degan ashulam nima aytuvdim-ku? O, uylanmaganman. Degandim-da. Degandim-da, demak. Rostdan ham Instagramingizga chaqaloqning rasmini qo'yib, quyidagicha izoh yozing. Qizim hammadan yashirgan sirim. Xo'sh. Bo'ldimi? Bitta qoldi. Bo'ldi, boshqa yo'q, ha? Yana bitta, mana bu tuxumni ham ochdingiz. Instagram yomon yonadi bor. Demak, chaqaloq rasmini topishimiz kerak hozir siz bilan. Ey, mazam qochyapti mani bor. Mana shuni o'tira olmayman, boru nima qilsam bo'ladi? Bilmadim, keling mana siz bir o'zingiz zerikmangda, men sizga yordamlashaman. Xo'sh, mana yostiqni oling, yig'lashga qulay. Bo'ldim, sal o'zingizga keldingizmi? Bo'ldi, o'zimga keldim. Sekin sal joylashing. Voy, yomon nokaut qilib tashlayapsizlar lekin mana. Demak, qarang, mana rasm bor. Instagramga kiramiz. Mana rasm. Xo'sh. Izoh, nima izoh? O'zingiz yozing, siz siringiz. Unaqa sirim yo'q-ku mana, qizim nima hammadan? Qizim, Vergul, hammadan yashirgan sirim. Xo'sh, kameraga ko'rsatamiz. Mana qizim. Qizim hammadan yashirgan sirim. Bosing. Podelitsa. O'z bosing. Bo'ldim, podelitsam. Voy, ketdi bu ham. Ketdi. Demak, bu bizga kerak bo'lmaydi. Tak, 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 tak. Qutuldingiz. Bo'ldi, o'zingiz shunday. Qutuldingiz. Rahmat kattakon.